Avtosanoat tarmog'i transformatsiyasi bo'yicha belgilangan muhim vazifalardan biri bu mahalliylashtirish. Ozavto Motors kompaniyasi asosiy e'tiborini ayni jihatga qaratgan qisqa fursatlarda xaridorlarga taqdim etilishi kutilayotgan Chevrolet Onix modeli mahalliylashtirilgan yangi liniya asosida ishlab chiqarilmoqda. Albatta, buning uchun yetkazib beruvchi hamkor korxonalar bilan tayyorgarlik ham ko'rildi. Shu kunlarda milli avtomobil bozoriga kirib kelishi kutilayotgan Chevrolet Onix modeli uchun dvigatellar UzAvto Motors Powertrain zavodida ishlab chiqariladi. Shu maqsadda o'tgan yilning dekabr oyida korxona zamonaviy tejamkor CSS Prime turbo dvigatellarini yig'ish liniyasini ishga tushirdi. Mazkur CSS Prime turbo dvigatellarini yig'ish jarayoni 3ta muhim bosqichda amalga oshiriladi. Ya'ni asosiy silindr kollajini boshlang'ich yig'ish hamda dvigatel kollektorini boshlang'ich yig'ish liniyalaridir. Mazkur liniyalarning 55% avtomatlashtirilgan. Loyihaning umumiy sarmoya hajmi 200 million dollar tashkil topadi. O'zbekistonga yangi texnologiyalar, ya'ni Xitoy, Koreya, Germaniya, Fransiya, Amerika Qo'shma Shtatlarida ilg'or texnologiyalarni o'zimizni bozorimizga olib kiryapmiz. Hozirgi mashhur dvigatel Braziliya va Meksika davlatlarida ishlab chiqariladi. O'tgan yil 2022 yil dekabr oyidan O'zbekistonda ishlab chiqarishni amalga oshirish boshladik. Keyingi bosqichda katta komponentlar, ya'ni silindr blok, tegidigi moy poddoni, alyuminiy zapchastlarini, cho'yandan yasalgan zapchastlarni o'zimizda ishlab chiqarish rejalashtirilgan. Ya'ni bu bosqichma bosqich butun O'zbekistonni avtosanoatdagi korxonalarga taqsimlab o'zimizda ishlab chiqaramiz. Shuningdek, joriy avtomobillar uchun ishlab chiqariladigan dvigatellarga nisbatan farqi shuki, bu liniyada dvigatelning blok, poddon, old va orqa qopqoqlarining yuzasiga germetik suriladigan jarayonda yangi plazma bilan ishlov berish uslubi qo'llaniladi. Uning afzalligi dvigatelning sifati, chidamliligini oshiradi, haroratning keskin ta'sirini kamaytiradi va dvigatelning moy oqib ketishi qolaversa, ishdan chiqish jarayonini keskin kamaytiradi. Yiliga 200 20 mingta dvigatel ishlab chiqarish quvvatiga ega Chevrolet Onix avtomobili uchun ishlab chiqarilayotgan dvigatellarimizning farqi uni ot kuchini quvvati hamda eng afzal tomoni yoqilg'ini tejamkorligi. Masalan, Chevrolet Onix avtomobili 2 turdagi dvigatel, ya'ni 1.2 hajmli 132 ot kuchiga ega turbo dvigatel va 6 pog'onali avtomat uzatmalar qutisi. 1.2 hajmli 90 ot kuchiga ega atmosferali dvigatel 5 pog'onali mexanik uzatmalar qutisi bilan jihozlangan. Keyingi etaplarda mana shu yangi texnologiyalar O'zbekistonni ilmiy salohiyati, ishlab chiqarish qobiliyatini oshirishga yordam beradi va keyingi etapdagi mahalliylashtirish, ya'ni kelib bo'lsa elektr avtomobillar ishlab chiqarish juda katta yordam beradi. Ta'kidlash joiz, bu kabi yangi liniyalarning ishga tushirilishi investitsiyalar hajmining optimallashuvi hamda ishlab chiqarish xarajatlarining kamayishiga zamin yaratadi.